Ushbu oyda men 11 milliondan ortiq daromad qildim va buni barchasi grafik dizayn orqali. Salom, Vegeta kanaliga xush kelibsiz. Ushbu videoda men dizayn orqali qanday qilib pul ishlashni o'rgatmoqchiman. Faqat videoni oxirigacha ko'ring. 2020-yil, karantin endi boshlangan vaqt. Aynan shu vaqtda men grafik dizaynerlikni internet orqali o'rganishni boshladim. YouTube kanallar uchun boshlanishiga 1 dollardan preview tayyorlab berdim. Banner avatarga 3 dollar. Lekin vaqt o'tishi bilan narxlarni ham oshirib bordim. Qaytgancha undan oldin men saytlar ochganman, Telegram kanallarini boshqarganman va YouTube kanallar bilan ham shug'ullanganman. Lekin menga barchasidan ham dizayn qiziqroq tuyuldi. Shuning uchun kun bo'yi dizayn bilan shug'ullandim. Hattoki shu dizayn uchun universitetdan ham voz kechdim. Muhimi afsusda emasman. Ushbu kompyuterni dizayn orqali sotib olganman. Shu 3 yil ichida ko'plab taniqli blogerlar bilan ishladim va ishlab kelmoqdaman. Lekin menga bularni hech kim o'rgatgani yo'q. Shuning uchun unchalik ham oson bo'lmadi. Shu sababdan ham men dizaynga rostdan ham qiziqadigan yosh dizaynerlarga o'zim bilgan barcha dizayn sirlarini o'rgatmoqchiman. Ya'ni sizda menga hamkor yoki shogird bo'lish imkoniyati mavjud. Eng muhimi bepul. Lekin men Photoshopni noldan o'rgata olmayman. Agarda siz rostdan ham grafik dizaynni yaxshi ko'rsangiz va qilgan ishlaringizdan namunalar bo'lsa, men yanada rivojlanishingizga yordam beraman. Buning uchun siz video ostidagi saytga kirib, ro'yxatni to'ldirib chiqishingiz kerak. Men esa tanishib chiqib, ma'qul kelsangiz, aloqaga chiqaman. Hammaga rahmat.